Assalamu alaikum. Hammaga, barcha vatandoshlarga mustaqillik kuni muborak bo'lsin. Chicago'dagi O'zbek-Amerika jamiyati bu yil ham yillik an'anani davom ettirdi. O'zbekistonning mustaqillik bayrami ochiq tabiat qo'ynida vatandoshlar davrasida nishonlandi. Jamiyat rahbari Olim Sharipov odatdagidek yoshlarga bosh-qosh. Bu yerda hozir vatandoshlarimiz yig'ilishgan, erkak, ayol, qari, yosh, bolalar. Havo lekin issiq, juda issiq, lekin shunga qaramasdan didor shirin degan bir gap bor. Hamma shu bayram shukuhida mana bu yerda ikkita qozonda osh damlayamiz. Bir tomonda mana shashlik kabobchilar shashlik qilishyaptilar. Biz kutayapmizki, oshni mana 200 kishilik tayyorlayapmiz. Shashliklar 100 kishilik bolajonlar uchun alohida halol go'shtdan hotdog qilyapmiz. Xullas 3 usta bo'ladi, xudo xolasa. Chicago shahri atrofida yashaydigan o'zbeklar yarim asrlik tarixga ega. O'zbeklar jamiyatini qurish bu yerga 51 yil muqaddam ko'chib kelgan Sirojiddin Nasafiyning azaliy orzusi edi. 2009 yili uning orzusi ushaldi. Chicago O'zbek Amerika assotsiatsiyasiga asos solindi. Hozir taqriban 3000 yo ko'proq Chicago mintaqasida o'zbeklarimiz bor. Alhamdulillah o'zbeklarimiz juda ham bog'ayrat, hammasi ishchi, hozircha ishlari juda ham yaxshi, tahsilotlari juda oliy. Amerikaya ham bular o'zidan ancha kontribyut qilyaptilar. Yaxshi katta-katta ishlari bor. Uni katta-katta kompaniyalar bor, millionlar bo'lib ketganlar ancha bor. Alloh shukr alhamdulillah. Hammasi men iftixor qilaman. Bayram munosabati bilan uyushtirilgan saylda milliy taomlar tortiq qilindi. Doshqozonlarda osh pishdi. Albatta kabob ham unutilgani yo'q. O'zbekistonliklarning Chicago shahridagi sayli qizg'in pallaga kirdi. Ortimizda agar ko'rib turgan bo'lsangiz, osh tortiq qilinyapti, kaboblar tarqatilyapti. Demak, vatandoshlar bu yerda hozir ovqatlanishmoqda va tashkilotchilarning aytishi bo'yicha bugungi bu saylga 300 ga yaqin o'zbekistonliklar, ularning oila a'zolari va do'stlari tashrif buyurishgan va kun bo'yi bu tadbir davom etadi. Mana hozir shashliklar pishyapti, go'sht, tovuq go'shti hamda boshqa go'shtlar, har xil mahsulotlardan pishgan sosiskalar pishyapti. Uni bolalarga olib beramiz. Mana nimani tentni tagida o'sha yerda tarqatiladi odamlarga. Juda ajoyib shirin go'shtlar mana. Marjon mana olinglar. Mana. Bu yil Chicago'dagi o'zbeklar hayotida unutilmas yana bir voqea yuz berdi. Jamiyat nihoyat o'z uyiga ega bo'ldi. Eski bir cherkovni 700 ming dollarga xarid qilib, uni islomiy va madaniy markazga aylantirishga qaror qilishdi. Bularning barchasi vatandoshlar, millatdoshlar xayriyasi asosida amalga oshmoqda deydi O'zbek-Amerika jamiyati boshqaruv kengashi a'zosi Gulshanbek Ravshanbek. Masjidimizni olayotgandagi nimalarimiz, homiylarimiz va eng tepadagi liniyada 100 ming dollardan yuqorida ehson qilgan akalarimizni kompaniyalari 50 ming atrofida va 50 ming yuqoridan yuqori ehson qilganlar va past tomoni 50 mingdan past sponsor bo'lgan akalar. Ya'ni to'ldirib yuborishlik uchun yuqoridan yana qo'yildi, lekin shu hamkorlarimizni nimalari, logolari. Sirojiddin Nasafiy o'rtada turibdi, bizni eng buyuk hamkorlarimizdan. Sirojiddin Nasafiy bizga 100 ming dollar ehson qilib, o'sha 100 ming dollarni tanishlari orqali matching degan narsa bor. O'sha yana 100 ming dollar topib, o'shanda bizga jami masjid uchun 200 ming dollar topib berdi o'zlari. Shuning uchun o'rtada bizni hurmat qilib, logosi bo'lmasa ham o'zlaridan logo tayyorlab, chiroyli qilib qo'ydik. Chicago'da yashovchi vatandoshlar tarkibi rang-barang. Ular orasida muvaffaqiyatli biznes boshlaganlar, nufuzli kompaniyalarda ishlayotganlar hamda talaba va yangi kelgan muhojirlar bor. Iskandar Sobirovning asli kasbi huquqshunos. AQShga kelib, u axborot texnologiyalari sohasida o'qishga qaror qildi. IT sohasida magistratura ya Concordia universitetida o'zimiz universitetda imkoniyat borligi uchun magistraturada o'qidim 2,5 yil. Hozir endi tamomlab, xudo xohlasa, shu IT sohasida o'zimizda bir yaxshi loyihalar bor. O'zimiz developer o'rtoqlarimiz bilan, kursdoshlar bilan
yangi proyektlar boshlayapmiz. Bayramda boshqa shtatlardan kelgan mehmonlar ham ishtirok etdi. Mehriniso Rahmatova yaqinda AQShga kelib, Arizona universitetida tadqiqot boshlagan o'zbekistonlik. Men Buxoro davlat universiteti bilan universitetida ishlayman va Arizona davlat universitetida almashinuv dasturi asosida kelganman. Bu almashinuv dasturi Amerika elchixonasi va Amerika konsulligi orqali fondlashtirilgan. Va hozir biz tadqiqot bilan shug'ullanyapmiz. 4 oy davomida ilmiy tadqiqotlar bilan shug'ullanamiz. Dala saylining o'ziga xos tadbiri bu mustaqillik bayramiga bag'ishlangan mashinalar paradi bo'ldi. Mana shu yerda ko'rib turganingiz mashinalar O'zbekiston bayroqlari bilan bezatilgan va bugun barcha vatandoshlar O'zbekiston mustaqilligini birgalikda nishonlaydi va O'zbekiston elchixonasi bilan birga hamkorlikda bir necha shtatlarda shunday paradlar bir vaqtning o'zida o'tadi. O'nlab o'zbekistonliklar shaxsiy avtomobillarini O'zbekiston bayrog'i bilan bezab ko'chalarni kezdi. Vatan bayrog'i milliy musiqa sadolari ostida xilpiradi. Mashinalar kortejiga politsiya yo'l boshchilik qildi. Yaqinda AQShga kelgan o'zbekistonlik tadqiqotchi Nigora G'ulomova Amerikadagi o'zbeklarning bunchalar ahil ekanidan hayratlanganini yashirmadi. Chicago'da shuncha o'zbeklarimiz, millatdoshlarimiz, vatandoshlarimiz yashashini ko'rib juda ham xursand bo'lib ketdim. Juda ham uyushgan ekan. Mana hozir parad bo'ldi. Hamma o'z mashinalariga bayroqlarini, vatanimiz bayrog'ini osib, ko'chalarda yurildi. Mana hozirda piknikka keldik. Osh, kabob, turli taomlar tayyorlanmoqda. Va ko'plab insonlar bilan dildan suhbat qilib, ko'plab tanishlar orttirdim. Senga tengdosh omiru. Dala sayli kun bo'yi davom etdi. Kattalar ham, bolalar ham ochiq havoda bir-birining diydoriga to'ydi. Bu nafaqat bayram shukuhidan, balki uzoq davom etgan koronavirus pandemiyasining nihoyasidan ham darak bo'lsa ajab emas. Behzod Muhammadiy, Dilshod Asadullayev, Chicago shahridan Amerika ovozi uchun. Bitta marjon o'zbek